2012 yıl ishlab chiqarilgan yana bir Damaz avtomashinamiz do'stlar. Qaymoq rangdagisi. Kraskalari bormi buni aka? Eshigida petnolar. Kaltagi yo'q-a? Yo'q. Kaltagi yo'q. Eshigida petnolar bor ekan. Motorda rasxod qanaqa buni? Yo'q. Motorda rasxod yo'q. Motor qilingan? Qilingan. Mos korobka, mos ovoz bormi? Yo'q-a? Korobka tash yo'q-a? Qadoylarchi? Chexol bor, polik bor do'stlar. 330 ming yurgan ekan mana. Jazi bor. Pol holati. Aka dokumentlar qanaqa bunda? O'zlaring nomlaringdan. Bo'ldi, gap yo'q. Mashina qayerdiki? Andijon. Andijon shahardikimi? Andijon shahardiki. Nech pul deyapsiz aka buni? 6300. Kami bor, qanchaga bermadinglar? 56. 5600 ga bermadinglar. Qanchaga berib yuborasizlar naq xaridorga? Mana qarang aka. Kommentariyada aka, meni 3000 pulim bor. Menga 6 oygacha variant qilib bersa, shu 5000, 6000 atrofida, 5.5 ming atrofida mashina olaman degan, Damas olaman degan odamlar bor. Naq variant yo'q. Nech pul? Qanchaga bermadim dedingiz? 56. 5600 ga bermadingiz. O'sha bermagan pulingizga berib yuborasizmi xaridor kelsa? Qancha 100 so'm qo'yish kerak? Telefon qilib kelishadi endi nima? Bo'ldi, demak, telefon qiladi, kelishasizlar. Bo'ldi, gap yo'q. Telefon raqamlari deyting. 706 10 90 3lik. 3lik kodi bilan 706 10 10 12. Ismingiz kim aka? Azbek. Azbek aka, bozoringizga esa sog' bo'ling. Damas so'raganlar uchun do'stlar, 2010 yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinamiz, oq rangdagisi. Kraskalari bormi buni aka? Kaltagichi. Kaltagi yo'q, kraskalari ozmoz bor. Nech foiz? 15-20%. Motor rasxod qanaqa? Rasxod yo'q. Rasxod yo'q. Motor qilinganmi, qilinmaganmi? Motor qilingan. Qilingan. Xo'p, korobka mos jimmi aka? Mos ovoz bor? Korobkada ish bor. Korobkada ozmoz ish bor. Qadoylari qanaqa? Yaxshi. Qadoylari yaxshi. Mos ovoz yo'qmi? Yo'q. Chexol yo'q, polik bor, qancha yurganligini o'zimiz ko'rsatamiz. Aka, bu qancha yurgan to'xtab qolibdi? Ha, u spidometri almashtirish yuboribdi. Bizdan oldinga minganlar. Qancha yurgan endi bu? Sizlar ham bilmaysizlar. Bunga mana qolish kerak edi. Uzr aka. Metan o'rnatganmisizlar? Gaz. Yetish qiyin, qorong'i yo'q. Suv tayyor-ku, zaynab ketdi. Chal. Mayli, ochmay qo'ying. Jamo orni ochib qo'ying. Yo, mayli, mayli, qo'yavering. Xo'p. Dokumentlar qanaqa ekan dedim-da? Buxoro viloyatini raqami degan-a? Aha, men o'zimning nomimni generalni qilganman. Aha. Bo'ldi, gap yo'q. O'tqiz berilaveradi. Nech pul deyapsiz endi buni aka? 48 million deyapsiz. 48 million? Deyapsiz, kami bor. Savdo bo'ldi dedingiz? Savdo. Qancha savdo bo'ldi endi? Dollarga shuncha qancha shunda qanaqa bo'ladi dollarga? 5000 kami bor deyap turdingiz. Qancha savdo qilishdi? 4000-4200 shunaqa savdo qilishdi. Bo'ldi, gap yo'q. Qanchaga berib yuborasiz? Endi kelishilar. Bo'ladigan narxni ayting, naqd xaridor bor. Endi savdo qilish kerak-ku. Bozor u. Kelishasizlar. Bo'ldi. Telefon raqamlarini ayting endi. 99 kod bilan. 904 55 55 35. Ismingiz?
Qosimjon aka, bozoringizga yaxshi sog' bo'ling. Demak, labo so'raganlar uchun do'stlar, 2016 dedikmi buning yilini? 13-yil ishlab chiqarilgan labo avtomashinamiz. Koreyski. Kraskasi bormi buni? Yo'q, toza. Top toza. Egalari nomeri chiqmasin deyapti do'stlar, mana imkon darajasida nomerini chiqarmaslikka harakat qilyapmiz. Hadoylari qanaqa buni? Zo'r, zo'r, zo'r. Motorda rasxod qanaqa? Yo'q. Yo'q, qilinganmi, qilinmagan? Gazi bormi buni? Yo'q, propan. Propan? Propan. Ha, qancha bergan dedingiz? 122000. 122000. Hop. Bu qancha yuk tashishga mo'ljallangan? 550 kilo. 550 kilo. Oladi, yuk tashiradi. Oldindan zakaz olib qo'ysa ham maylidi. Zo'r. Bu nech pul endi? 9500 kami bor. Buni qanchaga bermadinglar? 9000ga bermadinglar. Mo'jal qancha? Mo'jal ashina orasini gapiraman. Ha, demak 9000ga bermagan bo'lsalar, 9250 bo'lar ekan-da. Ha, osmos kami ham bor. Yo'q, kamaytirib ham beraversiz kerak. Variant qilib berasizmi buni? Yo'q, yo'q, variant yo'q. Yomon qattiq to'g'ri ekansiz lekin. Variant qilib bermasangiz bo'ldi, variant yo'q. 9200 ga ham beraverasiz. 9200 bo'lishi ekan. Ana endi telefon raqamlarini aytasiz. 91 lik kodi bilan 475 53 00. Bo'ldi, to'g'ri, sog' bo'ling. Cobalt so'raganlar uchun do'stlar, 2015-yil ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinamiz, pozitsiya 4, kraskasi. Bormi kraskasi? A petnosi bor. Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, motorda rasxod qanaqa buni? Rasxodi yo'q. Akkumulyator holati. Yili nechi ekan buni? Reduktor. Konditsionerlar ishlayapti? Ishlayapti. Hadoylari qanaqa ekan? Hadoylari zo'r. Balonlari ham yaxshi ekan-a. Hadoylari zo'r dedi. Mana do'stlar. Mashina qayerdiki? Andijon shahardiki. Yo, hammani qayg'uradigan to'g'ri ekanda. Orqasini ham ochib olamiz, aka. Xo'p. Do'stlar, 90-talik temir metan. Zapaska balonlar, damkrat kulchlari. Dokumentlar qanaqa bunda? Dokumentlar o'zlari nomida ekan. Aka, nech bo'ldi dedingiz? 8800 qanchaga bermadingiz? 8400 ga bermadingiz. Variant qilib berasizlarmi, aka? Osmos. Umuman yo'q. Bo'ldi, gap yo'q. A, 8400 ga bermadingiz, a? 8500 qilib berib yuborasizlar. A, kelishilaveradi. Bo'ldi, gap yo'q. Telefon raqamlarini aytsangiz bo'ladi, aka? 90 91 lik kodi bilan 614 19 14. Xo'p, bo'ladi. Bozoringiz bersa sog' bo'ling. Cobalt so'raganlar uchun do'stlar, 2016-yil ishlab chiqarilgan salmoy rangdagi Cobalt avtomashinamiz. Kraskasi toza dedi. Pozitsiya nechi bu? Pozitsiya 2. Motorda rasxod qanaqa?
Akkumulyator holati, yuqoriga reduktor, konditsioner. Konditsionerlar ishlayapti. Xo'p, temir metanmi? Bo'ldi, gap yo'q. Bularda abiz bo'ladimi? Abiz yo'q. Xadoylar qanaqa? Barolar holati ham yaxshi ekan. Xadoylar zo'r deyaptilar. Chexol yo'q, xoliki bor. 159 ming yurgan ekan do'stlar mana. Pul tub olmaga buni. O'zini pulda. Do'stlar, aytib o'tganimizdek, mana temir metan ochish ham rosa qiyin bo'ldi. Uh, changim ketdi. 90 talik temir metan. Mayli. Zapaska baloni bor buni aka? Dam kirat ko'rish ham yo'q bor-a? Changim ketdi, ochmadik. Dokumentlar qanaqa bunda? Zo'r aka. O'z nomingizdan? Nech pul deyapsiz buni? 8000 deyapti. 8000 kami bor. Beraman. Variant ham qilib berasizmi? Na xaridorga. Umuman yo'q. Variantga beraverib. Bo'lishi qanchaki? 7650 ga beraman undan. 600 o'zigachi? Yo'q. 650 ga berasiz. 7650 ga bo'lish ekan do'stlar. Xo'p, telefon raqamlarini aytsangiz. 93lik kodi bilan 245 0009. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin, sog' bo'ling. 2019-yilda ishlab chiqarilgan yana bir Gentra avtomashinamiz do'stlar, oq rangdagisi. 3-chi pozitsiya. Aha, 3-chi pozitsiya. 220 ming yurgan. 222 nomerlari bilan. Generalnikda mini oladi. Bo'ldi, gap yo'q. Oldini ochib ko'rsatamiz, tog'a bir. Alsherikaning gapi ham boradimi? Hammasi boradi. Ha? Xohlasangiz siz ham salom yo'llab yuborishingiz mumkin. Mana do'stlar. Abis. Tog'a gaz o'rnatib qo'yibsiz, ha? Gazlari bor, tayyor. Konditsionerlar? Konditsioner ham yo'qda bor. Ishlayapti? Ishlaydi, ishlaydi. O'zimi nomingiz? Bo'ldi, gap yo'q. O'zingiz nomingiz? Ha, o'zim olgandim, o'zimni nomim. O'zim nomimdagi yerlarni. Avtomat korobka, pozitsiya. Tog'a qancha yurgan dediz? 45 ming yurgan. 45 ming? Voy, ana, muzikalari bilan turib kelgan. Hamma yo'q, yangi. Luk. Bagajingiz ko'rmaysizmi? E, nimaga? Ko'rasizmi bagajingizni? Aha. Ko'rsatish kerak. Orqasidan ham olingan beradi. Bo'ldi, tog'a, mana. Chiroyli qilib olay. Tog'a, mashina qayerdiki? Mashina Andijon shahar. Shaharga 100 taligi temir metan. Nima hujjat desa qilib beraman. Zapaska balonlari holati. Zapaskalar tushmagan. O'z nomingizda. O'zimni nomimda generalni. Qanaqa hujjat bo'lsa qilib beraverasiz. Xohlasa generalni, xohlasa nomingizga o'tkazib berasiz. Buni nech pul deyapsiz? Buni nech pul deyapsiz, og'a? Buni 13200 deyapsiz. Qanchaga bermadingiz? So'raganlar ko'p. 13 pastida bermadi. 13 aniq bittadan. Yo, endi 13 dan tushib bering dedi, bermadi. Ha. 13 ga berib yuborasizmi? Berib yuborasiz. Ozmoz kelib variant ham qilib berasiz. Yo, variant qilmaymiz. Ana variant qilib bermasangiz, xaridorlarimiz oyog'ini qo'liga otadi, qochadi. Ye, qoch bolalar dedi. Qochaversiz. 13 ming bo'lishimi yo ozmoz kametr berasizmi? Kametr berasiz. Sharoit qilib berasiz. Bo'ldi, gap yo'q ana. Tog'a, mana erib ketsa 13 ga generalni qildirib beramiz. Bo'ldi. Telefon raqamlarini aytsangiz endi. Murojaat uchun telefonlar 253 90 90lik 90lik kodi bilan 253 6058 6058 bo'ldi, tog'a, bozoringiz bo'lsin, sog' bo'ling. Gentra so'raganlar uchun do'stlar. 2018mi 19mi 19-yilda ishlab chiqarilgan do'stlar. Bugun bir nechta Gentra chiqardik. Xo'p, rangini nima deydilarda aka? Jigarrang. Choko svet dedilarmidi? Xo'p. Zavod suvi gazi bilan konditsionerlar ishlayaptimi bunda? Xo'p.
4-chi pakrina. Ana endi do'stlar, qisqasi avtomashina bugun o'sha gap. Bozorga yangi shopir olish uchun chiqqan-a? Bo'ldi gap yo'q. Qancha yurgandingiz buni? 11.5 ming. Muzikasini hozir pasaytib qo'yamiz. Aha, siz chiqarmaymiz. Video rolik yoqsa albatta like bosishni unutmang do'stlar. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va kommentariyada sizga kerakli bo'lgan mashinalarni yozib qoldirsangiz, albatta imkon darajasida egalaridan ruxsat so'ragan holatda do'stlar, biz siz so'ragan avtomashinalarni chiqarishga harakat qilyapmiz. Bo'ldi gap yo'q. Aka, nech pul deyapti turdingiz buni? Qancha deyapti turdingiz? 12 mingga ozmos o'tib berasiz, qanchaga bermadingiz? Savdo qilishdimi? 700 ga bermaganman. O'sha bermagan pulingizga naqqa berib yuborasizmi? Naqqa bermaganman 11700. Endi kelib, naqqa bering desa berasizmi? 11700. 11750 chi? 11750 ga gaplashaverasiz. Variant ham qilib beraverasiz. 5 oygacha. 5 oygacha qancha puli borga? 5000 puli borga. 5000, 4.5 ming shunaqa puli borga qilib beraverasiz. O, ana do'stlar, sharoit. Kelib qoling, olib qoling. 2019-yil ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinamiz. Aka, telefon raqamlarini aytasiz. 94-lik kodi bilan 434 88 88 34. O'tgan safar nomer noto'g'ri aytib qo'ygan. Demak, o'tgan safarga nomer xato ketgan, shuning uchun telefon bo'lmagan. Bo'ldi. Ana endi telefon raqamlarini aytdik do'stlar. Ma'lumotlar yetkazdik. Salomat bo'ling. Hyundai Porter so'raganlar uchun do'stlar, 2008-yil ishlab chiqarilgan Hyundai Porter qaymoq rangdagi. Aka, kraskalari bormi buni? Kraskasi ishlangan tepalarda jicha bicha bo'lgan. Ular qimmat sifatida kosmetikski bo'lgan. Borti bo'lgan. Borti bo'lgan. Motorda rasxod qanaqa endi bunda? Motorda ular rasxod yo'q. Qanday to'g'ri kelgan u? Xo'p. Hadoylarichi? Hadoylari hamma yo'q o'zining joyi. Motor qilinganmi, qilinmaganmi? Motor qilinmagan, o'zining. Qilinmagan. 123 motor. 126 motor. 126 motor. Aha. 100 taga qancha edi bu? 8 ta, desa yolg'onmi, 8 ham tegdi. 8, 8.5 shunaqa edi. Xo'p. Qancha yurgan dedingiz? 160 bo'lmaydi. Firmani mashinasi bo'lgan Koreyada. Koreyada firmani mashinasi bo'lgan 161 ming yurgan. Tenti bormi buni? Bor, tenti dokumenti qilingan, tent qo'yapti endi. Tenti yo'q, dokumenti bor. Ruxsatnomasi. Xo'p, zapaska balonlari bor ekan. Bo'ldi gap yo'q. Qancha yuk tashishga? 1 tonna bu? 1 tonna. 1 tonna yuk tashishga mo'ljallangan. Dokumentlari qanaqa ekan endi buni? Farg'ona viloyatining raqamida. O'z qayerdansiz? O'zimiz Andijondan. Andijondan. Xo'p. Nech pul deyapsiz endi buni? 8000 ozmos ekan. Bu bor qanchaga bermadingiz? 7300 ga bermadim. 7300 ga berilmadi. Xo'p, keling endi chiroyli hisobda qilamiz. 7300 ga bermabsiz. 7350 ga berib yuborasizmi? Kelishib qolsa bera olamiz. Qarang, na xaridor kelib, o'sha bermagan pulingizga beringsachi. Ha, bermaganiga o'z 70 ga hozir xaridor bor. Ha, hozir ham bor. Lekin o'sha 7350 ga na xaridorga berib yuborasiz. 5000 hozir beraman, qolganini o'sha dekabrda 15larda beraman deb o'zim unamay turibman-da. Bo'ldi, tushunarli. Ana endi aka, 7350 bo'lish ekan-da, demak. Ana shunga kelishib qoldi. Bo'lishi. Xo'p. Telefon raqamlarini aytsangiz bo'ldi. 99. 99lik kodi bilan. 893. 893. 0876. 0876. Ismingiz kim aka? Shuhratbek. Shuhratjon aka, bozoringiz besin, sog' bo'ling. Do'stlar, Kia Bongo so'raganlar, so'ragan obunachilarimiz bordi. 2005-yilda ishlab chiqarilgan Kia Bongo avtomashinamiz. O, ana, maladis. To'g'a, kraskasi bormi buni? Toza. Top toza. Toza. Umuman kraskasi yo'q, a? Bortida ham, boshqasida ham 202 ming yurgan. Hadoylari qanaqa? Hadoylari zo'r. Xo'p, motorda rasxodchi? Motor umuman dizel.
Motor qilinganmi, qilinmagan? Yo'q, qilinmagan. Nechta edi? 8 ta 10 ta. 100 taga 8 ta 10 ta edi. Qancha yurgan dedingiz? 200 202 ming. 202 ming. Mana o'zimiz ko'rsatyapmiz do'stlar. Xo'p. To'g'ri, salonlar go'zal. Mashina qayerdiki? Namangan viloyatiniki. O'tkazib beraverasizlar. Tenti bormi buni? Yo'q. Tenti yo'q. Ruxsatnomasichi? Bor. Bor. Mana do'stlar, zapaska balonlari bor. Dokumentlarini xohlasa generalni, xohlasa o'tkazib beraverasizlar. Bo'ldi. Nech pul deyapsiz endi buni tog'a? Qimmat aytsangiz bilasiz. Xaridorlar qochib yoradi. 7.5 ming kami bor. Variant ham qilib beraverasizmi? Umuman yo'qmi? Qanchaga bermadingiz? 69 ga bermadingiz. 6900 ga bermadingiz. 6900 ga qancha bersiz? Qo'shsa berib yuborasiz. 7 ni tepasiga beramiz. 7 ni o'zgachi? Yo'q. Naqqa, naq xaridorga 7 ming ga. Beramiz, beramiz. Berasiz. 7 ming ni o'ziga berib yuborasiz. Bo'ldi. Ana endi telefon raqamlarda siz to'g'a kechqurun siz bilan telefonlashib ma'qul kelsa, xudo xolisa xaridorlarimiz bor. 91475 91 lik kodi bilan 475 5 5 53 00 53 00. Bo'ldi. Telefon raqamlarini aytdik. Ana endi sog' bo'ling deymiz. Matiz olish istagida yurgan do'stlarimiz uchun yana bitta matizimiz. 2013-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagisi. Tog'a, buni kraskalari qanaqa? Yo'q, kraskasi yo'q. Umuman kraskasi yo'q. Umuman kraskasi yo'q ekan. 3 talik ekan do'stlar. Motor transport qanaqa? Motor transport yo'q. Qilinganmi? Qilinmagan. Qilinmagan del ko'ra akkumulyatori. Xo'p. Luks bez konditsioner. Hadovlar qanaqa? Hadovlar olingan bo'y tegilmagan. Qilish kerakmi yo qilinmasligi kerakmi? Qilmaysiz. Ha, balon almashtirib olsa bo'ldi ekan-a? Chexol yo'q, polik bor. Qancha yurganligini o'zimiz ko'rsatamiz. E? Va qancha? 700. Halol yurganimi bu? Halol yurgan. Halol yurgani 39700. Maladiz, zo'r. Mashina o'zingizmi, tog'a? O'zim. Qayerdansiz? Paxtabod rayonidan. Paxtabod rayonidan. Avaylab, asrab o'zmingan ekansiz-da? Ha, demak mashina uyda damini olib yotgan. Kelganda asfaltni yuzini ko'rib qo'yadi, deng? Xo'p, gaz ham o'rnatmagan ekansiz, tog'a. Zapaska balonlari pol holati zo'r bo'ladi. Dokumentlar o'zingiz nomingizda? O'tkazib beraverasiz. Xohlasa generalning, xohlasa o'zining nomiga o'tkazib berasiz. Tog'a, buni nechta pul deyapsiz? 5000 ga. Ye? Qimmat aytib yubormang, tog'a. Qochib ketmasin xaridorlarimiz. Bo'ldi, 5000 deyapsiz. Kami bor, qanchaga bermadingiz? 4200 ga bermadingiz. 4200 ga bermadingiz. 4300 qilsa berib yuborasiz. Qanchaga berib yuborasiz? Va variantga ham qilib beraverasiz. Shunda 2000 puli borga 1 yilgacha ham qilib beraverasiz. 2000 puli bor. Ye. 2000 puli, 2.5 ming puli borga qilib beraverasiz. 2.5 ming puli borga 1 yilgacha variant qilib beraverasiz. Bo'ldi ana. Adolatdan bo'ldi endi. Endi telefon raqamlaringizni aytsangiz bo'ldi. 90 uchlik kodi bilan 250 59 15. Tog'asmisiz kim? Ma'rifjon tog'a, Hoji tog'a bo'lib yuravering. Salomat bo'ling. Besmati so'raganlar uchun 2007-yilda ishlab chiqarilgan kraskasi qanaqaki? Oldi eshikda bor, keyin bet nolari bor ekan. O'ng tomondami? Mana shu oldi eshik betida bor, ichiga o'tib almashmagan. Oldi orqa butun, suvagi butun mashina. Xo'p, to'rtali motor, metan bor. Demak, Delco akkumulyator, gidravlika. Rasxoti bormi motordagi? Motorlari yangi qilingan. Rasxoti yo'q, to'rtta balon hadovoylari yangi. Rasxoti yo'q. Xo'p. Aka, qora matizni sotdim dedingizmi aka? 3000 ning o'ziga ketdi, bo'larini aytdi-ku.
ana juma kuni qo'ygandik, o'tgan kuni qo'ygandik, bugun sotildi. Yangi gap yo'q. O'zimiz asakalilar olib ketishdi. Chexol bor ekan, polik bor ekan. Demak, yurgani 378 ming yuribdi, adashmabdilar. Avdi sistemasi bor, pulti bilan. Mana salonlar yomon emas, yaxshi. Orqasini ochib qo'y. Aka suyak butun ha buni? Ha, suyaklari. Suyaklar butun. Balonlar yangi. Hop. Gaz balonlari ham kimi 12. 12. Zapas yo'q ekanda, aka? Lekin zap metan temir. Bo'l, yo'lida qilib aytib tezroq sotinglar aka. Sizga ham akamga o'xshab bugun qo'ysiz, ertaga sotilib ketsin, ikki o'tmasdan. Chichi o'tib berasiz, chut-chut-chut. 3.5 dan ozgincha kam bor sizlarga 5 Matiz. Aka, telefon nomeringiz? 97 kodi bilan. 997 0102. Variant qilib berasiz. 3 oyga. Molodes. 3 oygacha 2000 pul borga beraverasiz. Ana sizlarga 5 Matiz varianti bor. Sog' bo'lasiz. Xo'p, Matiz so'raganlar uchun 2008-yilda ishlab chiqilgan. Kraskasi nechi foiz aka? Kraskasi 50. 50. Suyi butunmi? Xo'p, 3 talik. Propan bor ekan. Atlant, gidravlika. Motorga rasxod qilamizmi? Yo'q, qilinmaydi. Propan nechi talik? Propan tablet. Xo'p. Haydovchi qanaqa mashinani? Balon yaxshi. Assalomu alaykum aka, hormi, charchami? 200 ming yo'q. 200 ming? Xo'p, polik bor. Polik bor. Mashina obod ko'rsatamiz. Chexol. Yo'q, qo'yaverin. Audi sistema ishlayaptimi aka? Orqasini ochib yuboring aka. Propan, mana propanni ko'ringlar. Zapas yo'qmi mobodo aka? Ha. Atga boryotmisizlar? Xijolat bo'lmanglar, mana shu yerda bitar ekan. Bo'ldi. Demak, 2008 edik. Yo'lda qilib aytib, tezroq sotdik. 2008. 28 ga beramiz. 2800 ga berib yuborasiz, ha? Yo, o'tib ham berasiz. O'tib ham beramiz. Ozgincha o'tib berasiz. 2800 kam bor sizlarga Matiz. Bo'ldi, telefon nomeringiz. 97 kodi bilan. 580 0803. 0803. Sog' bo'ling. Nexia'ni qanchaga sotdim dedingiz? 41.5. 4100 50 ga sotdingiz. Bu yerda 3800 qiladi. Sog' bo'ling. Ana kanal orqali ketyapti ekan. Ko'ryapsizlarmi? Tico so'raganlar uchun 2002-yil ishlab chiqarilgan Tico avtomashinamiz do'stlar. Tog'a, bu mashina butunmi? Mashina jinda oldida kraskasi bor, xolos. Kraska bor xolos, kaltak yo'g'i? Yo'q. Mana shu joyda bo'lish kerak. Ichiga o'tmagan. Xo'p. Akkumulyatorlari yangi. Korobkasi nechtalik? Korobkasi 5 talik. Motorda rasxod qanaqa? Motor rasxodi yo'q hali. Tayyor emasmi? Tayyor holatda. Hadovlari qilingan. To'lgan. Yili necha ga yili? 2002 yil. Bunda. Hadovlari qilingan dedingiz? Hadovlari qilingan. Balonlar holati. Qayerdansiz to'g'ri? Chimdan. Andijon shahridan. Andijon shahridan. Xo'p, mana do'stlar, zapaska balonlari bor. Dokumentlar qanaqa to'g'a bunda? Dokumentlari yaxshi. O'z nomingizdan? Oshnamning nomida. O'tkazib beraveradi. Xo'p, nechi bilyapsiz buni? 2700 kami bor deyapti aka. 2700 kami bor. Qanchaga bermadingiz? 2400 lariga bo'lsa. 2400 larga osmos kamaytirib ham beraverasiz sharoit qilib. Bo'ldi gap yo'q. 2400 osmos kami bor ekan do'stlar, sharoit qilib beraverasiz. Telefon raqamlarida aytsangiz bo'ladi. 93 93lik kodi bilan. 448 7458. Xo'p, bozoringiz bo'lsin. Tico so'raganlar uchun do'stlar, yana bitta Tico oq rangdagisi 1996-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Tog'a, buni suyak butunmi? Bo'ldi gap yo'q.
سیو بطور اگر تاگه خوب تا موتور درست خود کنه که؟ موتور درست خود یک کاروبکاس بیش تالیک ما؟ بیش تالیک کنه بیش تالیک اکومولیتر یعنی گه نه؟ یعنی اطلانت اکومولیتر کنو پشتیم او؟ هیچی چی لگه که؟ کارس ده بود چیست کارس بود؟ های کاریسکی کاریسکی وار یا اوزی اشاده که کارس بولده چنگه؟ 96 خدویلر قنقه ایگن بوده؟ خدویم رولویم همه یک جاده موتور ده اطلانت درست خود یک بولده یکی چی خوب تاکل گه؟ بله بسر مگنیتفول اشلی یپتم تا آقا؟ همه یک اشلی یپته؟ تا آقا قطعن سیز؟ قرغان تیپن مشنس ایکن ده؟ زپاسکه بلونلار بار کل خالتی کورب درگن اینگیز دیگ دکیمیتلا قنقه ایکن ده؟ دکیمیتی گنران ده چوب کزم ده 31 اوره سیز؟ 31 اوره قنقه اینده بولن؟ نه بولن خاخلاسه گنرالی خاخلاسه 31 اوره ده خوب سودا بولده مو تا آقا؟ بول یپده کنچه سودا کلشتی؟ 26.5 مین 2600 Uzlich bilyapsiz? 3000 deyapsiz. Osmos o'tib berasiz. Keyin naq xaridorga sharoit ham qilib berasiz 1-2 3 oy. Qanday naq bo'lsa qanday 2-3 oy qilaman. Mana misol uchun 1000 yetmay qolish mumkin. 700 dollar, 800 dollar yetmay qolish mumkin 2-3 oygacha. Qayerli odamlar? Shu Andijon viloyatidagi odamlarga. Qilib berasiz. Bo'ldi gap yo. Endi telefon raqamlarda aytsangiz bo'ladi, tog'a. 93-lik kodi bilan. 061 11 58. To'g'ri aytdimmi, tog'a? Xo'p, bozoringiz bo'lsin, sog' bo'ling.